Assalomu alaykum. BMW avtomobilimiz 5-seriya, 7-avlod, 520 i. 2020-yil, 72 ming kilometr yurgan, yoqilg'i benzin. BMWni muxlislariga tashaveramiz. 27 million 300 ming won, 18 900 dollarga to'g'ri keladi. 520 i ideal holatdagi avtomobil. Balonlar holati ham normal holatda. Salonlari Aydat orange. Orangeviy salon. Orqasidan isitar ekan. Ideal holatda. Eshik бесключевой доступ, боковой karbonlari deyapti. Электронный сиденье, сиденье память lari bor. Ideal holatdagi BMW avtomobilimiz. Avtoparking, auto hold, sport, komfort, Eco Pro hammasi bor. Komfort mashina. BMW muxlislariga tashaveramiz. Lyuk, Black Box, Hi-Pace hamma narsasi joyida, ideal holatdagi 18 900 dollar, 27 million 300 ming wonga 520 i avtomobili.